Assalomu alaykum, hurmatli Al-Obod akademiyasining kuzatuvchilari. Sizlar bilan birgalikda yana sarf fanini davom ettiramiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bugun sarf faniga doir atamalar bilan tanishib chiqishimiz kerak, chunki bundan keyingi asosiy o'tadigan mavzuyimiz aynan mana shu atamalarga bog'liq bo'ladi. Demak, birinchi atama ishtiqoq. Ishtiqoq bu kalimaning tashkil topishi, ya'ni bir kalimadan ikkinchi kalimaning chiqarib olishiga ishtiqoq deyiladi. Masalan, deylik, o'zbek tilida ish degan so'zdan men ishchi so'zini yasayman. Mana shunday ish, ishchi, ishxona kabi so'zlarning yasalishi ishtiqoq deyiladi. Ishtiqoq ikkiga bo'linadi: ismi jomid va ismi masdar. Ismi jomiddan hech qanday ishtiqoq olinmaydi, ya'ni boshqa yangi bir ma'noli so'z yasalmaydi. Misol uchun oladigan bo'lsak, o'zbek tilida xo'p, nima deyishimiz mumkin? Jasur deylik. Jasur so'zidan hech bir yangi so'z yasalmaydi. Ismi masdardan esa yangi so'zni hosil qilib olish mumkin. Masalan, choy bo'lsa, choydan men choyxona so'zini yasayman yoki choynak so'zini yasayman. Xuddi shunday yasaladigan so'zlar ismi masdar, biron bir yangi so'z yasab bo'lmaydiganlari esa ismi jomid deyiladi. Ishtiqoq esa biron bir so'zdan ikkinchi bir yangi ma'noli so'zni chiqarish, ya'ni yangi bir so'zni yasash. Ismi jomiddan hech bir narsa yasalmaydi, ismi masdardan esa yangi bir so'z hosil qilinadi. Xuddi shunday, ismi masdar 12 narsaga ishtiqoq bo'ladi. Biz faqat atamalar bilan yodlab qolishga harakat qilamiz. Demak, mozi bu arab tilida o'tgan zamon fe'li demakdir. Muzori bu arab tilida hozirgi, kelasi zamon fe'li demakdir. Ismi fa'il bu ish harakatning bajaruvchisi. Misol uchun oladigan bo'lsak, ishchi ish harakat bajaruvchisi hisoblanadi. Fe'llar bilan misol yozib ketamiz. Demak, moziyga misol ishladi. Hozirgi kelasi zamonga misol. Bu darsda faqat misollarni o'zbek tilida beryapmiz. Kelgusi safardan to'liq arab tilidan misollar berib boriladi ushbu atamalarga muvofiq ravishda. Muzoriyga hozir kelasi zamonga ishlaydi. Ismi fa'iliga esa buni ishchi o'zagi bilan beramiz. Ya'ni ish harakatning bajaruvchisi. Ismi maf'ulda ish harakat unga nisbatan bajariladi. Yozib qo'yamiz. Ish harakat unga nisbatan bajariladi. Ishchi, ya'ni ishga nisbatan bo'ladigan bo'lsa, ishlatilgan bo'ladi. Ya'ni ish harakat uning ustida bajarilyapti. Mana shu narsa ismi maf'ul hisoblanadi, ya'ni qilingan ish. Misol uchun yozmoq bo'lsa, yozilgan, ishlatilgan holatda yoki boshqa misollar. O'qimoq bo'lsa, o'qitilgan yoki o'qilgan tarzida turishini misol qilib keltirishimiz mumkin. Mana shu narsa ismi maf'ul hisoblanadi. Fe'li jahl bu o'tgan zamon fe'lining inkori. Demak, bunga misol o'tgan zamonning inkori o'zbek tilida ishlamadi. Misoli bu fe'li nafi. Hozirgi kelasi zamon fe'lining inkori, ya'ni ishlamaydi. Amri hozir bu buyruq fe'li. Bunga misol ishla. Amri g'oyib 3-chi shaxsga buyruq. 3-va 1-chi
Shaxsga. Buyruq. Bu narsa o'zbek tilida istak mayli deyiladi. Ya'ni amri g'oyib o'zbek tilidagi istak mayliga to'g'ri keladi. Misol uchun ishlasin, ishlayin kabi misollarni o'zbek tilida berishimiz mumkin. Fe'li nahiy. Bu buyruqning inkori. Misol uchun ishla bo'lsa ishlama tarzida turadi. İsmi zamon va makon. Bu joyini va vaqtni bildirish kerak. Ishxona masalan. İsmi olat. İsmi olat bu shu fe'ldan yasalgan biron bir jihozni bildirishi kerak. Ishdan yasalgan jihoz yo'q. Supurmoq fe'lidan supurgina misol keltirishimiz mumkin. Ya'ni supurish vositasi, supurish asbobi, anjomi tarzida tushunishimiz mumkin. İsmi tafzil esa bu uning orttirma darajada ekanligini bildiradi. Masalan, katta. Katta bo'lmoq fe'lidan deylik. İsmi tafzil yasasak, buni kattaroq kabi yoki eng katta kabi berishimiz bu ismi tafzil hisoblanadi. Ya'ni o'zbek tilidagi bu narsa qiyosiy yoki orttirma sifatga to'g'ri keladi. Demak, boshidan to'liq takrorlaymiz. Ishtiqoq biron bir so'zdan yangi bir so'zning hosil qilinishi, ismi jomid umuman yangi so'z hosil qilib bo'lmaydigan so'z, yangi so'z yasalmaydi undan. İsmi masdar yangi bir ma'noli so'z hosil qilinadigan o'zak, mozi o'tgan zamon fe'li, ishladi, yozdi, o'qidi, muzori hozirgi kelasi zamon fe'li, ishlaydi, ishlayapti va hokazo. İsmi fail ish harakatning bajaruvchisi, ishchi, yozuvchi, kotib va hokazo. İsmi maf'ul ish harakat unga nisbatan bo'ladi, ya'ni bajariladi. Uning ustida yozilgan, o'qilgan, ishlatilgan kabi misol. Fe'li jahl o'tgan zamon fe'lining inkori, ishlamadi, yozmadi, o'qimadi misoli. Fe'li nafiy hozir kelasi zamon fe'lining inkori, ishlamaydi, yozmaydi, o'qimaydi, hokazo. Amri hozir, buyruq fe'li ishla, o'qi, yoz, o'yna. Amri g'oyib uchinchi va birinchi shaxsning buyrug'i, ya'ni bu istak ma'nosida keladi asosan. O'qisin, yozsin, kulsin, borayin, o'ynayin va hokazo. Fe'li nahiy buyruqning inkori, ishlama, o'qima, ochma, gapirma, hokazo. İsmi zamon va makon joyini va vaqtni bildirish kerak. Ishxona, darsxona va hokazo. İsmi olat ish harakatning bajarilish vositasini bildiradi. Supurgi, supurish vositasi yoki yana nimalar misol keltirish mumkin? Xo'p, xayoliga kelmadi o'zbekcha. İsmi tafzil sifatning qiyosi yoki orttirma sifat shakli, ya'ni fe'ldan o'sha o'zakni yasalish. Bu o'zbek tili grammatikasiga to'g'ri kelmasa ham arab tili grammatikasiga to'g'ri kelishi bor. Shuni hisobga olishimiz kerak. Bugungi aytiladigan asosiy mavzu shundan iborat edi. Siz atamalarni yodlab olishingiz kerak. Bundan keyin esa har bitta fe'l